Hazır biz eng so'nggi musobaqani sizlar bilan birgalikda kuzatish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Yana maydonda o'zgarish bo'ladi. Yer yorildi qiziq. Stadion texnikasiga qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q. Hammasi tushunarli. Ana shu uslub bilan maydon ulkan suv havzasiga aylantirilmoqda. Qadrli sport muxlislari, hozir 800 metrga suzish bahslarining guvohi bo'lamiz. Juda ham erkin uslub. Undan so'ng olimpiada musobaqalari o'z poyoniga yetadi. Ishtirokchilardan tanishtirib o'tamiz. Birinchi hasharot jamoasi vakili suv qunduzi, ikkinchi pingvin o'quvchilar sharafiga himoya qiladi. Baliqlardan moviy akula, mano suv temizuvchilardan delfin va katta kesak ajdaho reptiliyadan suv havzasiga tushiriladi. Aytgandek, yana bir baliq, yelkan balig'i ham ro'yxatda bor. Musobaqalar o'zining eng qizg'in nuqtasiga ko'tarilgan ana shu bahs yakunida sovrindorlar nomi e'lon qilinadi. Abu Kenbo o'z qanotlari yordamida suv sathida suzib borishi mumkin. Manu akulasining ham o'z ustunliklari bor. U okeandagi eng yaxshi sprinter hisoblanadi. Ajdaho suv qo'ng'izining yonida. Delfin yelkan baliq bilan birga suzadi shekilli. Diqqat! Olga! Hozir yelkan baliq va pingvin oldinda. Qo'ng'iz esa biroz o'zini yo'qotib qo'ydi. Delfin, akula, qo'ng'iz yana bahsga qaytdi va pingvinni quvib o'tdi. Uning tezligi soatiga 720 km. Yelkan baliq ham chakki emas. Delfin esa nafas olish uchun suv sirtiga chiqishga majbur. Akulachi 5-chi bo'lib turibdi. Uning ortidan katta kesak qo'ng'izni quvib o'tishmoqda. Yelkan baliq peshadamlikni qaytarib oldi. Pingvin 2-chi o'rinda, suv qo'ng'izi bo'sh kelmayapti. Biroq hozir ko'ramiz. Biroq u yo'nalishni yo'qotib qo'ydi shekilli. Hamon oldinda yelkan baliq, keyin delfin va katta kesak. Akula hamon 5-chi. Qo'ng'izni hozir yana quvib o'tishyapti. Yelkan baliq peshadamlikni qaytarib olishi mumkinmi? Suvda hozir pingvin o'zini xuddi baliqdek his qilyapti. Albatta, u uchun bu juda yaxshi imkoniyat. Yaxshi tayyorgarlik ko'rganligi shundoq ham ko'zga tashlanib turibdi. Baliqning kechigi chakki emas, hatto u akulani ham ortda qoldirishga muvaffaq bo'ldi. Kim g'olib chiqarkin? Bu savolga menimcha hech kim hozir javob bera olmaydi. Shunchalik katta tezlikda hozir hayvonlar oldinga intilib borishyaptiki, ba'zi holatlarda biz qaysi hayvon qayerda ketayotganligini ham aytib berishimiz juda mushkul bo'lib qolmoqda. Mana yana baliq oldinda, pingvin undan biroz ortda qolib ketyapti. Akulachi, akula hozir o'z imkoniyati darajasida ishtirok eta olmayapti. Pingvin juda yaxshi, agarda ana shunday harakat qiladigan bo'lsa, u marra chizig'ini birinchi bo'lib kesib o'tishi ham mumkin. Yo'q, bu nimasi? Katta kesak suvda yugurib boryapti, u hammadan o'zib ketdi. Ammo bu hisobga olinadimi? Kaltakesak marrani kesib o'tdi va undan keyin baliq, amfibiya, reptiliya muxlislarining quvonchlari cheksiz. Biroq bu natijaga hakamlar qanday qarashadi? Keling yana bir bor hozir kuzataylik. Marraga juda yaqin qolganda ana shunday vaziyat ro'y berdi. Oltin medal kimga nasib etarkin? Kaltakesak kaftida havoli pufakchalari bo'lib, suv yuzasida ham bemalol yugurishi mumkin. Oldingi oyoqlar esa go'yoki eshkak vazifasini bajarmoqda. Ha, tabiatning ana shunday mo'jizalariga qoyil qolmasdan bizning ilojimiz yo'q. Boshqalar ham yaxshi ishtirok etishdi, ayniqsa pingvinning xatti-harakatlariga yaxshi e'tibor bering. Hakamlar suzishni inobatga olishdi, bu o'ziga xos uslub deb topildi, qoyil. Demak, reptiliya amfibiya oltin medalga ega bo'ldi. Yelkan baliq 2-chi va pingvin 3-chi bo'ldi. Endi biz umumiy natijalarni bilib olishimiz mumkin. Xo'sh, jonzotlar orasida eng kuchliga kim? Reptiliya va amfibiya jamoasi a'zolari menimcha g'alaba qozonishdi. Ular 3ta oltin medalni qo'lga kiritishgan. 100 metrga yugurish, uzoqqa sakrash va o'ta erkin uslubda suzish musobaqalarida haqiqatan ham juda ajoyib natijalar qayd etildi. Afsuski, hasharotlarga burganing intizomsizligi pand berib qo'ydi. Ular tezlikda va kuch sinashda o'zlarini ko'rsatishdi. Boshqa musobaqalarda esa yuqori natijalarni qo'lga kirita olishmadi. Ha, ajoyib o'yinlar oyoniga yetdi. Tashkilotchilar uni yuqori saviyada o'tkazishga muvaffaq bo'lishdi. Shohsupada
3 jamoa vakillari 3-chi o'rin baliqlarga nasib etdi va shoh supada hozir loyqa balig'ini ko'rib turibsiz. 2-chi o'rinda hasharotlar va kumush shohlar qo'ng'izga topshirildi. Va 1-chi o'rinda reptiliya va amfibiya jamoasi. Ular o'z yutuqlari bilan har qancha faxrlanishsa arziydi. Ular jonivorlar orasida tengsiz ekanliklarini isbotlay olishdi. Musobaqalar poyoniga yetdi. Ishtirokchilar o'z uylariga qaytishadi. Ammo kurash davom etadi. Agarda odamlar har 4 yilda ana shunday o'yinlarni o'tkazsa, jonivorlar har kuni kurash olib borishadi. Yashash uchun, himoyalanish uchun.